2025-18-dekabr, mana kechki soatcha bo'ldi kanalda. 18:07. Mana zavod Xorazmimizning ishlari davom etadi. Sholamiz tushiryapmiz. Xudo xohlasa. Hozir yana bir risk etamiz bugun. Inshaalloh tushadi. Yigitlar tushiradi sholamizni. Bugun yana bir risk ketmasa, ertaga mashina kelmaydi. Mashinam o'zimizniki. Mana, asxob tushiradi. Tushirib yeb turibdi. Armanglar, armanglar. Az qoldimi? Mana, xudo xohlasa, az qoldi, ozgina risk etamiz. Ikki reys urmasak bugun, ertaga mashina qo'l tegmaydi, mashina o'zimizniki edi. Sho'rdan barakasi bor. Mana, xudo xohlasa, chiqaramiz yana zavod Xoraz. Mahsulotlarimizni reklama chiqaramiz, qo'yamiz xudo xohlasa videoga.